Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Qadrdon, omonmisiz? Alhamdulillah. Yana bir go'zal ijod o'z nihoyasiga yetdi. Xo'p, Jizzax Dashtabodda mana shuncha sharoit, xullas. Keniyimlarning orzulari. Xo'p, qadrdon, inshaalloh aytib o'taman. Keyingi yil may oyiga yana ehson uyushtiramiz. Xudo xohlasa, nima deydi, Instagramda подписка tashlab qo'ying. Xudo xohlasa, bitta aylantirib, baraban aylantiramiz. Mana shu ko'rib turgan hamma narsani inshaalloh mutlaqo bepul. Shundoq materialni olib berasizlar, shundoq xizmat qilib, go'zal qilib bitkazib beramiz. Mana shu holatda. Xo'p, qadrdonim, mana bu holatda qilib beriladi, mana super пылесос holatda. Sal orqaroq tortingchi. Shabada kuchli bo'lgan. Ey, mashalloh. O'ta go'zal. Xo'p, sog' bo'ling, salomat bo'ling. O'sha gap, подписка ni bosib qo'ying. Xudo xohlasa, mana shu ijod siznikida bo'lishi mumkin. Rahmat, salomat bo'ling.